Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va hurmatli obunachilarim. Ushbu videorolikim rosa 1 yil oldin 2025-yil fevral oyida Samarqand shahrida sodir etilgan qotillik jinoyati haqida bo'ladi. Shu kanalimga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lish tugmasini, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar va kanalimni qo'llab-quvvatlanglar. Kanalimga obuna bo'lsangizlar, kanalimga yangi qo'yilgan videoroliklardan xabardor bo'lasizlar, ko'rib borasizlar. Kanalimni va videolarimni yaqinlaringiz, do'stlaringiz, tanishlaringizga ulashinglar. Like bosinglar videolarga, kommentariy yozinglar. Hammangizdan Alloh rozi bo'lsin. 2025-yil fevral oyida Samarqand shahrida bitta ayol yo'qolib qoladi. Keyin uning yaqinlari ichki ishlar xodimlariga xabar beradi ayolning yo'qolganligi haqida. Keyin u ayolni qidiruvga beradilar va izlashga tushadilar. Ayol ancha-muncha vaqt topilavermaydi. Oradan 3 oy vaqt o'tgandan keyin izi chiqadi va umuman ichki ishlar xodimlari va boshqa odamlar o'ylamagan natija yuzaga chiqadi. Ma'lum bo'lishicha 2025-yil fevral oyida Samarqand shahrida bitta ayolga onasi uyini meros qilib qoldirgan bo'ladi. Keyin u ayolning ikkita o'g'li ham bo'ladi, 41 va 43 yashar. Keyin o'sha o'g'illari opasiga uyni meros qilib qoldirilganidan norozi bo'lib, opasi bilan urushadilar, urushib yuradilar aytishib. Keyin ular bir kuni aka-ukalar reja tuzib, opasini o'ldirib, undan uyni tortib olish rejasini tuzadilar. Va bir kuni opasi bilan ko'rishadilarda, keyin yonlarida montirovka bo'ladi, mix sug'urgich asbobi va lom bo'ladi. Montirovka va lom bilan opasini boshiga va tanasining turli a'zolariga uradilar bir necha marotaba va opasini o'ldiradilar. Va jinoyatni yashirish maqsadida opasini jasadini eski gilamga o'rab, polietilen paketga solib, keyin eski gilamga o'rab, mashinaga yuklab, Samarqand tumani yonidan oqib o'tuvchi Yangiariq kanali bo'yidagi chuqurchaga olib borib, kum va sementlar bilan ko'mib qo'yadilar o'sha yerga. Keyin o'sha joydan topilgan izlar orqali u ayolni o'sha yerga o'ldirib ko'milganligi ma'lum bo'ladi va jinoyat ishi ochiladi keyin. Jinoyat